yürekler sağınar, kıynaydı fırak. Ama bu teşvişler yokumlu bırak. Hayat sokmakları gubarlı çengli, uçraydı insanlar kibarlı zengli. Akara dünyalar körüler renkli. Seni desen, ben seni desen, yeganem desen, birdanem desen. Sen menin için bir alem desen, yeganem desen, birdanem desen. Sen menin için bir alem desen. Ke. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Aytgan bir soating endi bo'ldimi? Uzr. Yo'lda ishlanib, ishlar bilan kech qoldim. Mayli. Humoyim. Seni bu yerga chaqirishimdan maqsad o'sha bo'lib o'tgan voqealardan keyin institut o'qishlaring yaxshimi? Domlalar senga ta'ziq o'tkazmayaptimi? Dekanmi? Shuni bilish uchun chaqirgan edim. Yo'q, hammasi joyida. Ishlarim, o'qishlarim. Agarda kimda kim senga ta'ziq o'tkazib yoki o'qishdan haydab yuboraman deb qo'rqitayotgan bo'lsa, qo'rqmay aytaver. Yo'q, unaqa emas. Hammasi joyida. Ishlarim, o'qishlarim. Xudoga shukr. Lekin shu meni vijdonim qiynalayotgani Domlamga hech narsa bo'lmaydimi? Ularning taqdiri nima bo'ladi? Humoyon. Domli o'zini qilgan ishiga yarasha jazosini oldi. 210-modda 1-qismi va qolaversa 45-modda bo'yicha unga jinoiy ish qo'zg'atilgan. Xullas, Domli qamalmaydi. Agarda jarimani to'lasa bo'ldi. Lekin 3 yilgacha shu oliygohda dars berish huquqidan mahrum bo'ladi, xolos. Sen xavotir olma. Ha, yaxshi, Xudoga shukr. Men to'g'ri erkin ishini qilmadim. Vijdonim juda qiynaldi, lekin majbur bo'ldim. Humoyun. Bilasanmi? Bugungi kunda korrupsiya bu juda katta muammo. Hozirgi kunda korrupsiyaga qarshi hammamiz kurashishimiz kerak. Bu korrupsiyani yo'qotish bu bitta odamning qo'lidan kelmaydi. Shuning uchun sen o'zingni aybdor sanama. Vijdoningdan qiynalmasin, sen to'g'ri ish qilgansan. Agarda yana shunaqa muttaham poraxo'r shunaqa domlalarni agar ko'radigan bo'lsang, agarda eshitib qolsang, ichki ishlar organlariga xabar qil. Shunda sen ham shu korrupsiyani yo'qolishiga ozmi ko'pmi o'z hissangni qo'shgan bo'lasan. Tushuntira oldimmi? Tushunarli. Bo'pti, bo'lmasa o'qishlaringga omad. Rahmat, sog' bo'ling. Bo'pti. Yaxshilab oling, sog' bo'ling. Ayrim shunaqa nafsiga qul domlalar
ustozlik shaniga dog' tushirishadi. Abbos. Yaxshimisan Abbos? Rahmat. Rahmat. Seni ham bezovta qildim. Nega bezovta qilasan? O'zing ko'rinmaysan. Bilasan. Ham advokatura, ham tergovdaman. Ha. Ikkita ishni boshqarish menga qiyinlik qilyapti. Tushunarli. Shunga advokaturani sen boshqarsang degandim. Advokatura nima? Ha? Do'stim, oldin ham senga aytganman. Menga bunday ishlar to'g'ri kelmaydi. Men bir joyda o'tirib ish qila olmayman. Bilasan-ku, tergovni yoqtiraman. Sarguzashtlar. Har kuni yangi voqealar. Ofisda bo'lsa, faqat o'tirib ishlash kerak. Tushunarli. Menga senga o'xshagan nomzod kerak. Bitta nomzodni bilaman. Xo'sh. Faridani qo'ysak-chi? Farida? Farida qiz bola boshi bilan bu ishlarni qilmasa kerak. Yo'q. Farida uddaburon qiz. O'zing ham uni yaxshi bilasan. Universitetni ham a'lo baholarga bitirgan. Mas'uliyatli qiz. To'g'ri. Undan boshqa nomzod ko'rmayapman. Bu taklifni bir o'ylab ko'ramiz. Senga rahmat Abbos. O'ylab ko'r. Mayli unda Abbos. Men ishlarim bordi. Bir joyga borishim kerak. Kechroq ko'rsharmiz? Xo'p, xo'p. Mayli bo'lmasa Abbos. Bo'pti. Kuzatib qo'yaman. Xo'p. Alo. Alo. Farida, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Bezovta qildim uzr. Yo, nima gap bemalol? Farida, men advokaturamga kelib keta olasizmi? Tinchlikmi? Hozir ishlarim bor edi, sal keyinroq borsam bo'ladimi? Xo'p. Kutaman. Xo'p. Rahim aka. Rahim aka. Rahim aka. O'zga keling. Ko'zingizni oching Rahim aka. Rahim aka, ko'zingizni oching. Rahim aka, ko'zingizni oching. O'zga keling. Rahim aka. Rahim aka. Rahim aka, ko'zingizni oching. O'zingizga kelasizmi? Yaxshi. Oching. Qani. Turing. Tura qoling. Yuring bu yoqqa. O'tiring. Oy.
Farida, yaxshimisiz? Rahmat. Sizni ham bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Nima masalada qo'ng'iroq qilgandingiz? Xullas. Bilas, advokatura ham, tergovda ham ishlayman. Advokaturani boshqarishga biroz qiynaldim. Tergovga qiziqib ketdim. Shunga Abbos bilan maslahatlashdim. Shu advokaturani siz boshqarsiz degandim. Voy. Shunday advokaturani menga topshirib ketaverasizmi? Shuncha mehnatingiz. Yoshlikdagi orzularingiz. Hozir qancha narsalarga erishyapsiz? To'g'ri. Lekin inson bir narsani boshladimi? Shuni oxirgacha yetkazish kerak. Ikkita kemaga osilgan odam cho'kib ketishi aniq. Shuning uchun shu yo'lni tanladim. Buni yaxshilab o'ylab ko'ring, keyin fikringizni aytarsiz. Advokaturani hamma ikir-chikirlarni o'zingiz yaxshi bilasiz. Qolaversa, o'qishda ham ko'rganman, bilaman. Sizga bemalol bunaqa ishlarni topshirsam bo'ladi. Yo'q, Davron, men tushunaman. Lekin bu g'alatada. Bu yerga sizning mehnatingiz ketgan. Men bunday qila olmayman. Farida, keling shuni iltimos emas, buyruq sifatida oling. Haligi Davron, men bir joyga shoshib turgandim. Agar iloji bo'lsa, shuni bo'sh bo'lsangiz yo'lda gaplashsak bo'ladimi? Mayli, bo'ladi. Unda ketdik. Meni qayerdan topdilaring? Kimsan o'zing? Men qayerdaman? Bu yerga qanday kelib qoldim? Gapirsang-chi. O'zingiz kelib qoldingizmi? Ha, yaxshiman. Unda borib qo'lingizni yuvib keling. Ovqatlanamiz. Yaxshi. Keyin gaplashib olamiz. Yaxshi. Kimsan? Qornim juda och. Ovqatlanaylik, keyin gaplashamiz. Yaxshi. Kimsan dedim. Meni qayerdan topding? Neye kelding? Bekorga topmagandirsan? A? Qanday topdilaring? Topdilaring? Hmm. Sizni men topdim. Mana shu uyda. Qoshiqni quchoqlab, dumalab yotgan holatingizda topdim. Agar yarim soat kelmaganimda, allaqachon joningiz uzilgan bo'lardi. Rostdanmi? Ha. Ey. Bekorga topmagan dursan, mendan nima istaysan? Rostdanam nima xohlashimni bilmaysizmi? Bo'z bir paytlar sizga omonat qoldirgan. Xo'sh. O'shani olib ketgani keldim. Bo'z. Men bo'zni ham, hech qanaqa omonatni ham bilmayman. Tushundingmi? Hech kimni tanimayman. Tushundingmi? Endi jo'na. Yo'qol. Bo'zdan oldin bolani topishim kerak. Agar topmasam, bo'z bolani o'ldiradi. Nima? O'ldiradi? O'ldiradi deymi? Men hammasini o'ldiraman. Tushundingmi? Tushundingmi? Sochidan bir tolasi to'kilsin, men uni nima qilaman? Ko'rasan. Tushundingmi deyapman? Bolamga bir nima qilsa o'ldiraman.
O'ldiraman hammangni. Ot qo'yaman uyingga, tushundingmi? O'ldiraman. Ahmeke. Ahmeke. Jin ursin seni. Ahmeke. Yana murdaga aylanib qoldi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Abdurasul yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Charchamayapsanmi? Chaqirgan ekansiz. Shu desang, yaqinda qo'shma korxona ochayapman. Shu ish bilan chet elga ketyapman. Bolalarimdan xabar olib tursang. Aka, bu kechingiz oxiri bormi? Keyinim yana homiladorlar. Nima? Tushunmadim. Qayerdan bilding? Kecha Hadicha bilan mehmonga kelgandilar. Shunda bildim. Rasul, seni bu yerga aql o'rgatish uchun chaqirmadim, uka. Menga yordaming kerak. Shuning uchun chaqirdim. Aka, siz ku yo'lingizni topib ketarsiz. Bolalaringizchi? Ularga nima bo'ladi? Kamol aka, men tayyorman. Ketamizmi? Mashinada o'tirib turing, hozir boraman. Boring. Madina bilan gaplashib olganman. Bolalarga nima kerak bo'lsa, hammasini o'zim yetkazaman. Buni Shahnoza ham yaxshi biladi. Keyin ham o'g'il tug'salacha. Xudo biladi, ukam. Kelayin, hammasini o'shanda gaplashamiz. Xayr, sog' bo'l. Unda kech bo'ladi, aka. Keyin gaplashamiz. Yaxshi boring. Nega chaqirding? Sherzodni kim o'ldirdi? Menga qara. Sherzodni o'zing o'ldirib, mendan so'rayapsanmi? Bu ishni tan olmas ekansan, tushunarli. Menda dalillar bor. Qanaqa dalil? Agar senda dalil bo'lganda, allaqachon sotarding. Tushundingmi? Xo'jayinning o'g'lini topib berishlaring uchun jim yuribmiz. O'zi Xo'jayining ham yetib qopti, eshitdim. Yaxshisi, ishga aralashma. Bo'lmasa Sherzodni kuni boshingga tushib qolmasin. Tushundingmi? Bekorlarni aytibsan. Bosga aytib qo'ygin. Ularga 3 kun vaqt. Agar topmasa, to'rani o'zi keladi. To'ring nima ham qilardi? To'ra keladimi? Boshqasi keladimi? Bizga baribir. Bor o'sha to'ringga aytib qo'y. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yunusobodga. Xo'p. 9000. Qo'sha olmaysizmi? Yo'q, qo'sha olmayman. Bo'ladimi? Mayli, o'tiring. Bo'ladimi? Bo'ladi, o'tiring. Singlim Yunusobodni qayerda qolasiz? Yuravering, ko'rsatib boraman. Kim bu?
qayerdadir ko'rgandayman. Kechirasiz, oldin siz bilan hech qayerda ko'rishmaganmizmi? Bilmadim. Ertalabdan kechgacha tirikchiligimiz suyu yuramiz. Ko'rishgan bo'lishimiz ham mumkin. Sizga bir savol bersam maylimi? Mayli, mayli, bering. Sizga yaxshi joydan ish taklif qilishsa ishlagan bo'larmidingiz? Nima dedingiz, tushunmadim. Sizga yaxshi joydan ish taklif qilishsa ishlagan bo'larmidingiz? Endi tirikchilikning aybi yo'q. Maosh yaxshi bo'lsa ishlayveramiz, singlim. İltimos, ozgina pasaytirib turing. Ha, xo'p, xo'p. Alo. Nima gap? Men salaga necha marta tayyorladim? Mollar tarqatilgan bo'lsin. Men bilmayman. Men bilmayman. Nima qilib bo'lsa ham tarqatlaring. Tinchlikmi sinim? Ha, ishxonadagi ishchilarimiz. Pastga tushgandan keyin o'ngga yuramiz. Qaysi man bu ko'chadami? Ha. Yaxshi. O'tib ketmang, iltimos. Xo'p, xo'p. Mana keldik. Rahmat, Kotakon. Mabodo, ertaga vaqtingiz bo'ladimi? Ertaga olib keta olasizmi? Ishdan kech qolaman-da. Mana shunaqa vaqtdami? Ha, shu vaqtda. Xo'p, mayli. Unda mana vizitkam. Aha. Telefon qilarsiz. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling siz ham. Ay, Nora. İyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zi taksichilik qilmayman-ku, mayli sizni olib ketaman. Men siz bilan ketmayman. Nega? Siz mashinani yomon haydaysiz. Voy. Qo'y endi. O'tgan ishga salovat. Axraychadi-ku. Har bir ishda hikmat bordi. Ha, hikmatli deysiz-da? Mashinaning tagida xirsiz qolmadingiz-da? Voy. Muncha vahima qilasiz. Axir o'zingiz kechirdim dedingiz-ku. Keling, yaxshisi siz ishxonangizga borib qo'yaman. Yo'q, rahmat. Buncha shilqimsiz. O'z holimga qo'ying. Hujjatlaringizni qaytarib berdimmi? Hujjatni-ku qaytarib oldim. Yuragimcha. Nima deganingiz bu? Yo'q, hech narsa. Alo? Alo, Davron, kutib qolding. Bo'ldi, hozir yetib boraman. Xo'p. Ketasizmi yo'qmi? Yo'q. Siz bilan ketmayman. Juda qaytar ekansiz. O'zingiz bilasiz. Endi o'tirmoqchi edim. Ketib qoldi. Tavba qildim.
yürekler sağınar Kıynaydı fırak Ama bu teşvişler yokumlu bırak Kalplerde sizler hayacan titrak Sen beni desen, ben seni desem Kalplerde sizler hayacan titrak Sen beni...